Ona madrasa bo'lgandi. Eri vafot etganiga qariyb 8 yil bo'ldi. 5 farzandni yolg'iz tarbiyalayotgan ayol kiyimlar javoniga marhum turmush o'rtog'ining kiyimini ilib qo'ygan edi. Har kuni tunda bedorlikni istab tahajjudni o'qishga turardi. Vafodor uyboshisining haqqiga istig'for va duolar qilib bo'lgach, eri hayotlik paytlarida sevib kiygan libosining hamyoniga pul solib qo'yardi. Farzandlaridan birortasi pul so'rasa, odatdagidek, otangning cho'ntagida pul bor, o'shandan ola qol bolam, derdi. Bu bilan mushtipar ayol vafot etgan erining xotirasi uyidan uzilib qolmasligini istardi. Hayotimizda ham shu kabi irodali, vafodor ayollarimiz ko'payishini istab qolamiz.